Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men bugun 6-28 kuni 90 kunlik bir chiniqishni boshladim. Bu chiniqishning ismi T25 Focus. Ya'ni Uyg'urcha T harfi, undan keyin 25 Focus degan chiniqish. Bu filmning ostiga yozib qo'yman. Buni chiqarishdagi sabab chiniqish orzusi bor. Bu filmni ko'rayotganlarning men bilan agishib 90 kunlik chiniqishni o'ziga jam e'lon qilib sinab ko'rishni tavsiya qilaman. Lekin bu maskamisa boshqa chiniqishlarni ilib olsangiz bo'ladi. Meniki bu jam e'lon qilishim 90 kunlik. Demak, hozir bu 25 minutlik chiniqish tugadi. Hozir badan sovutishni qilyapman. At ko'rishaylik, xayr xo'sh.